Beraber bir kuruyoruz, yes maza kameraları. Çıkaramaz, çıkaramaz en mera çıkaramaz. Uçur takara, bile. Al ana. Aytım bu, kızı kıbıya takım ana. Alın ya, şu üç adam uçurta girdi yine. Düşer giriş savu adam. Halkın dedi, halkın ezetin. Bu ne akvar? Yine karama balı oturdu şöyle, yes şimdi çocuğu. Assalamu alaikum. Men Xoqberdiyeva Ashray. Sirdaryo viloyati, Shin shahar, Kesqo'rg'oni, Farhod mahallasida yashayman. Yoshim 15 da, 2-chi maktabning 10-chi sinf o'quvchisiman. Bugun onam Narzullayeva Zilola meni 2018 yildan beri muntazam urib kelardi. 2019 yil 2-chi farzandi tug'ilgandan keyin har bitta ishimni ayib qidirib, meni og'ilxonaga olib kirib urardilar. Chiqib ketayotganlarida sen borib o'zingni oz, sening kelajaging yo'qib ketadi deb aytardilar. Bu narsa muntazam ravishda qilardilar. Keyin oradan ancha vaqt o'tgach, sabzi to'g'ralmaganim uchun meni sonimga pichoq otdilar. Pichoq sonimga tegib yerga tushdi. 2020 yil o'g'il onamning 2-chi farzandi tug'ildi. 2-chi farzand tug'ilgandan keyin o'g'il onam bizga bo'lgan menga bo'lgan munosabatlari umuman yomonlashib ketdi. Yarim kechasi turg'izib qo'yardilar. Agar yotib uxlab qolsam, boshimni yostiqqa bosib tishlardi orqamdan. Bu narsa juda ham ko'p bo'lardi. Biz o'g'il onam, men o'g'il onamga bildirmasdan mahallaga aytdim. Mahalladagilar hokimiyat, prokuraturaga yetib bordi. Hozirgi kunda o'g'il onam hech qanaqa jazo olganlari yo'q. 7 oydan beri u jazosiz yuribdi. 22-da fuqarolik sudi o'g'il onamni bu uyga kelishini hal qilar ekan. Agar u ayol bu uyga kelsa, meni aniq o'ldiradi. Meni hayotim juda ham xavf ostida qoladi. Iltimos prezident bobo, bizga menga yordam beringlar. Bu ayol chala qolgan ishini davom ettiradi. Bitta sizlar qoldilar menga yordam beradigan odam. Qolgan hech kim, na mahalla, na prokuratura, na hokimiyat yordam beryapti. Hammalari o'sha ayolga yon bosyapti. Uni ikkita farzandi bor ekan. Shuning uchun u qamalmas ekan. Menga qamalgani kerak emas. To'g'ri jazo olsa bo'ldi, shuncha qilgan ishlari jazosi qolib ketyapti. Xo'p, prezident bobo, iltimos yordam bering. Ana xolos. Alisher Qodirov Aksil Monopoliya qo'mitasini UzAvto Motors obro'siga putur yetkazishda aybladi. U sudda yutqazgan qo'mita vakillarini parlamentga chaqirib so'roq qilmoqchi. Xullas, UzAvto Motors'ta ayb yo'q, narxlar arzon, mashinalar sifatli, senlar nohaq aybladingiz demoqchi shekilli.
Andijonda nevarasini qutqarmoqchi bo'lgan bobo ham cho'kib ketdi. Joriy yilning 16-dekabr kuni Andijon viloyatining Baliqchi tumanida joniga qasd qilgan nabirasini qutqarmoqchi bo'lgan bobo ham cho'kib ketgan. Shu tumanda yashagan 2002-yilda tug'ilgan fuqaro o'z joniga qasd qilib, uyi oldidan oqib o'tuvchi Qoradaryo kanaliga o'zini tashlagan vaqtda buni 65 yoshli bobosi ko'rib qolgan. Nevarasini qutqarish uchun u ham o'zini suvga otgan, lekin oqim kuchliligi va suvning sovuqligi vaziyatni yanada og'irlashtirgan. Nevariga qo'shilib bobo ham cho'kib ketgan. Jasadlarni suvdan qidirib topish choralari ko'rilgan. Holat yuzasidan prokuratura surishtiruv ishlari olib borilyapti. Hukumat o'qituvchilar maoshi va qo'shimcha to'lovlar bo'yicha qaror qabul qiladi. O'zbekistonda maktab o'qituvchilariga to'lanadigan qo'shimcha haqlarning miqdorlarini o'zgartirish rejalashtirilyapti. Bu haqda Vazirlar Mahkamasining normativ huquqiy hujjatlar loyihalari muhokamasi portalida e'lon qilingan qaror loyihasida belgilandi. O'zgarishlar O'zbekiston Respublikasining nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlari to'g'risidagi qonuni. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 6-noyabrdagi O'zbekistonning yangi taraqqiyot davrida ta'lim, tarbiya va ilm-fan sohalarini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni va 2020-yil 13-oktyabrdagi alohida ta'lim ehtiyojlari bo'lgan bolalarga ta'lim tarbiya berish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq amalga oshiriladi. Qaror bilan hukumatning 2005-yil 21-dekabrdagi xalq ta'limi xodimlari mehnatiga haq to'lashning takomillashtirilgan tizimini tasdiqlash to'g'risidagi qaroriga o'zgartirish va kiritish rejalashtirilgan. O'zgarishga ko'ra qarorning 4-bandi 1-qismi quyidagicha bayon qilinadi. Umumta'lim muassasalari o'qituvchilariga qo'shimcha haq to'lovlari mehnatga haq to'lashning eng kam miqdoriga nisbatan foiz hisobida quyidagi miqdorlarda amalga oshiriladi. Sinfdagi o'quvchilar soniga ko'ra sinf rahbarligi uchun 15 nafar o'quvchiga 26.4%, 16 nafardan 20 nafar o'quvchiga 31.6%, 21 nafardan 25 nafar o'quvchiga 36.9%, 26 nafardan 30 nafar o'quvchiga 42.1%, 31 nafar va undan ko'p o'quvchi bo'lganda 52.8%. Xalq ta'limi muassasalari pedagog xodimlari mehnatiga haq to'lash bo'yicha bazaviy stavkalar miqdorlari ham belgilangan. Buyuk Britaniyada koronavirusning yangi turi tez tarqalmoqda. Koronavirusning yangi turi sentyabr oyida Buyuk Britaniyada paydo bo'lgan bo'lishi mumkin, ammo noyabr oyining o'rtalarida faol tarqalishni boshlagan. Bu haqda mamlakat sog'liqni saqlash xizmati bayonotida aytib o'tilgan. Ushbu turdagi koronavirus sentyabr oyida paydo bo'lgan va noyabr oyining o'rtalariga qadar uni juda kam odam yuqtirgan edi. Virusning yangi varianti bilan kasallanishning ko'payishi birinchi bo'lib noyabr oyi oxirida aniqlandi. O'shanda sog'liqni saqlash xizmati Kent okrugidagi cheklanishlarga qaramay kasallanish darajasi pasaymaganini aniqladi. Keyinchalik biz koronavirusning ushbu varianti London va Essexda tez tarqalayotganini aniqladik, deyiladi xabarda. Koronavirusning yangi turi tezroq tarqalmoqda, ammo hozircha bu kasallikning yanada og'ir kechishiga olib kelishi yoki yuqori o'lim bilan bog'liqligi to'g'risida hech qanday dalil yo'q, deb ta'kidlaydi olimlar. Bundan tashqari, koronavirusga qarshi vaksina unga qarshi qanchalik samarali ekani hali ma'lum emas. Buyuk Britaniya undan foydalanishni dekabr oyi boshida ma'qullagan. Buyuk Britaniya Sog'liqni saqlash vazirligi 14-dekabr kuni yangi turdagi koronavirus aniqlanganini e'lon qildi. Angliya bosh sanitariya xodimi Kris Uitti ushbu turdagi virus odatdagi COVID-2 nomli turga qaraganda tezroq tarqalishini aytdi. Buyuk Britaniya bosh vaziri Boris Jonsonning so'zlariga ko'ra, koronavirusning yangi genetik varianti 70% ko'proq yuqumli bo'lishi mumkin. Qozog'istonda cheklov choralari kuchaytirildi. Qozog'istonda joriy yilning 25-dekabrdan 2021-yilning 5-yanvarigacha koronavirus bilan bog'liq cheklov choralari kuchaytiriladi. Bu haqda hukumat matbuot xizmati COVID-19ga qarshi kurash bo'yicha idoralararo komissiya yig'ilishidan so'ng xabar bergan. Qayd etilishicha, mamlakatda sport yoki boshqa ommaviy tadbirlar, shu jumladan yangi yil bayramlari va korporativ bazmlar taqiqlanadi. Qaror kelasi yilning yanvar-fevral oylarida ORVI va gripp kasalligi ortishi ta'sirida koronavirus infeksiyasi ko'payishi xavfi borligi sababli qabul qilingan. Shuningdek, komissiya chakana savdo tarmog'ida koronavirusga qarshi dorilar narxini o'rtacha 24%ga tushirish bo'yicha choralar ko'rishga qaror qilgan. Komissiya rahbari bosh vazir Asqar Mamin hokimlarning e'tiborini jamoat joylari, maktablar va bolalar bog'chalarini sifatli tozalash, shuningdek koronavirusga qarshi emlash uchun punktlar tayyorlash zarurligiga qaratgan.
İçki işler vazirligiga hokimliklar bilan birgalikda ta'tildan oldin va ta'til kunlari sanitariy epidemiologiya talablariga rioya etilishini ta'minlash bo'yicha ko'rsatma berilgan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Qozog'istonda koronavirusga chalinganlar soni 191 000 dan oshgan, 2 000 dan ko'p bemor vafot etgan. Sirdaryo viloyati hokimiga yangi o'rinbosar tayinlandi. Sirdaryo viloyati hokimiga qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha yangi o'rinbosar tayinlandi. Bu haqda hokimlik matbuot xizmati xabar bergan. Avazxon Yakubjonovich Ergashov Sirdaryo viloyati hokimining qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha o'rinbosari etib tayinlandi. Avazbek Ergashov tayinlovga qadar Andijon viloyatining Qo'rg'ontepa tumani hokimi lavozimida faoliyat yuritib kelgan. U yangi lavozimda yaqinda Xorazm viloyati hokimining qishloq va suv xo'jaligi bo'yicha o'rinbosari lavozimiga o'tkazilgan Komiljon Sobirov o'rnida ish boshlaydi.